Assalomu alaykum. Kecha Ispaniya va Fransiya terma jamoalari o'rtasidagi Millatlar Ligasi finali bo'lib o'tdi. Unda ispanlarning shakllanayotgan yangi tarkibi va fransuzlarning katta nomlari to'qnash keldi. O'yinni ko'pchilik ko'rdi, boshqa vaziyatlarni gapirish ortiqcha. Biz angliyalik hakam Anthony Taylor bosh sovrinni fransuzlarga olib bergan vaziyat haqida gaplashamiz. 80-daqiqada hujumchi Kylian Mbappe gol urdi va fransuz jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. 2-1 yakunda ushbu gol Fransiyaga g'alabani taqdim qildi. Pas berilayotgan vaziyatda Kylian o'yindan tashqari holatda edi. Bu aniq. Erik Garcia to'pga biroz bo'lsa-da tekkan bo'lishi mumkin, ammo u ofsaydda turgan Mbappega yetib bormasligi uchun qildi. Anthony Taylor esa ushbu faktorni sabab qilib golni bekor qilmadi. Ushbu vaziyat dunyo jamoatchiligida tanqidlarga sabab bo'lmoqda. Sababi Kylian tomon to'p uzatilayotganda u ofsaydda edi. Ammo bir qoida mavjud. Erik Garcia to'pga tegdi va bunda Kylian Mbappe unga ta'sir o'tkazmadi. Agar ofsaydda turgan o'yinchi sherigi unga pas uzatgandan so'ng raqib futbolchisi to'pga o'z xohishi bilan tegsa va u to'pni qabul qilib olsa, ofsayd hisoblanmaydi. Hakam shu qarorga asoslandi. Ammo bizning vaziyatimizda Erik to'pning yo'nalishiga deyarli ta'sir qilmadi va Kylian ofsayddan turgan bo'lishi mumkinligini o'sha paytning o'zida aniqlash kerakmi? Ko'plab futbolchilarning fikricha ushbu qoida futbol o'ynamaganlar tomonidan tuzilgan va uni bekor qilishi lozim. Ushbu vaziyatga ispanlarning munosabati. Sergio Busquets: hakam bizga Erik Garcia to'pga o'ynashni xohlaganini aytdi va ofsaydni bekor qildi. U to'pga o'ynashni xohlagani rost, sababi to'p ofsaydda turgan Mbappega o'tib ketayotganda. Bu ma'nosiz. Mikel Ayarsabal, Ispaniya terma jamoasi a'zosi: barcha futbol o'ynaydiganlar buning ofsayd ekanligini yaqqol ko'rishdi. Shuningdek, Ispaniya terma jamoasi bosh murabbiyi Luis Enrikening fikrlari: menga yaqqol ofsayd bo'lib ko'rindi, ammo men nazorat qila olmaydigan vaziyatlar ham bor. Menga o'yinchilar va muxlislarning xafa yuzlarini ko'rish juda og'ir. Qizil Furiya raqibidan ancha yaxshiroq o'ynadi, yosh ispanlarni oldinda buyuk yo'l kutmoqda. Bu esa oddiygina o'rtoqlik o'yinlari o'rnida tashkil etilgan Millatlar Ligasi. Hali katta turnirlar oldinda. Qadrli do'stlar, sizningcha ham ushbu vaziyatda ofsayd bormi? O'z fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring.